Xo'sh, assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, hurmatli O'zbekiston ahli. Toshkent viloyati Qibray tumani Bo'rotadan syomka jarayoni ketyapti. Sherist akamning fermasi. Mayskidan bu yoqqa ko'chib o'tganmiz, bilasizlar. Lokatsiyalarni polni tashlab qo'yamiz. 2026-yil 12 mart haftaning payshanba kuni ichkarida ham mollarimiz mana. Bu yerda 130 bosh mol bor. Bu tomonida xudo xohlasa. Naryoqda yana bor, u yoqda yana chiqazamiz xudo xohlasa. Hozir bu yerda borlarni chiqazaveramiz. Narxlariga keladigan bo'lsak, narxlari 22 milliondan boshlanadi. 28 million so'mgacha. Основной bu yerda Greenford, Simmental, Mickey Mouse, Angus hammasidan bor. Kepaklar zagotovka bo'lgan. Mana kepaklarimiz. Mana Simmental. Bu nima tashqariga chiqib ketgan bu Simmental? Mana dikkichalar, dikkicha. Anguschalar. Kimda kim aloqaga chiqaversin, pastga nomerlar qoldiramiz, aloqaga chiqsanglar. Chorvachi brat nomidan desanglar akalar kelishtirib narxlarini tushirib beradigan joylari bor. Mana bu nima qilyapti? A joningdan kayf qilyaptimi deyman. Mazza qilaveradigan joy. Ha, dam olyapti bular, dam. Dam olyapti Mario, dam olyapti Mario. Ha, nima panalab turibsan? Ha? Ha, joningdan mazza qilaveradigan joyda yurtdoshlar mana ko'ringlar. Limuzin. Yeyishini ko'ringlar, yeyishini mana. Ishtahalari vahshiy dahshat. Qalaysan? Akalar mollarning sifatlari zo'r. Kelaverasizlar mana mekkichalar. Mekki degani bu endi bilsanglar kerak. Kommentariyada yozib qolinglar. Mekki degani bu qanaqa zotdan chatishgan bu? Kommentariyada kutaman qani. Kimda kim to'g'ri yozsa, kimda kim to'g'ri yozsa ketdi mana. Kim bilarkan javobini buni, ha? Mekki degani bu qaysi zotdan chatishgan bu Mekki? Kommentariyada kutaman. Keyin yurtdoshlar mana ichkari zagon baloto bo'lib ketganda o'shani darvozadan olib chiqib tashlash uchun mini traktorchalarda olib chiqib tashlashimiz kerak. Mini traktorchalarda olib chiqib tashlasak, kimda bor, kimda bo'lsa aloqaga chiqinglar. Mini traktorcha. Ha, sen hali bu yerda o'tiribsan. Ha, jonivor. Mana hali uxlayapti. Ana. Xo'sh, hurmatli yurtdoshlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bittadan like, podpiska bosib qo'yinglar. Biz ham endi oddiy qishloqda bir jaydari bolasimiz. Sekin-sekin mana YouTube'larga qo'yib, o'zimiz shu yerda bularni Odil aka chiqazadi. Odil aka, Chorva House. Ana yurtdoshlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammani ishiga rivoj.